Qassoblar bilasizlar-a? Aka, lahm, lahm. 5000 qo'shing mana lahm. Bo'ldi, qo'ying deysiz, shunday qaramayotgan paytingizda lahmni bunday ko'tarib chayiga suyak qilib qo'yapti. Shuni o'rayapti-da. Bunday qilib turib, aka, lahm, lahm. Uyga olib kelib, stol ustida qo'ysa, toq etadi-yu. Shuni ochib qarasangiz, mana shunday suyak turibdi-da. Jaltiroq suyak. Men qaytarib olib chiqdim. Aka dedim, buni nimani go'sht edi dedim. Sen molni go'shti dedi. Buni suvagan molnikimi dedim. Bilyard toshiga o'xshaydi. Hech narsasi yo'q. Molnikimi shu suvay desam, ha dedi. Qayeri bu dedim. Desam, bilmayman deydi.